Kunlarning birida ikki qalin do'st sahro uzra ketayotgan ekan. Bir payt ular bahslashib qolishdi va biri qizib ketib noxostdan ikkinchisining yuziga shapaloq tortib yubordi. Do'st og'riqni sezdi-yu hech nima demabdi. U sukut saqlab turib qumga shunday: "Bugun mening eng yaqin do'stim menga tarsaki tushirdi" deb yozibdi. Do'stlar cho'rq etmasdan yo'lda davom etishibdi va bir necha kundan keyin bir ko'rkam vohaga yetib kelishibdi. Birodarlar ko'lda cho'milishga qaror qilishibdi. Bir paytlar o'rtog'idan tarsaki yegan kishi sal bo'lmasa cho'kib qolay debdi. Hamrohi esa uni qutqarib qolibdi. U xushiga kelganida toshga o'yib: "Bugun mening eng yaqin o'rtog'im hayotimni saqlab qoldi" deb yozibdi. Shunda amaliga shapaloq tortib yuborgan do'sti undan so'radi: "Esingdami, men seni dilingni og'ritganimda qumga yozganding. Endi esa asta toshga naqsh solyapsan. Nega bunday qilyapsan?" deb so'radi. Do'st esa javob berdi: "Bizni birov xafa qilganida ginani shamollar uchirib yuborish uchun qumga yozishim kerak edi. Ammo kimdir bizga yaxshilik qilganida hech bir shamolda uchib ketmasligi uchun toshga o'yib bichishimiz lozim" debdi. "Ranch alamni qumga, quvonchlarni esa toshga bichishni o'rganing va osuda umr kechirish uchun biroz vaqt qoldiring. Shunda hayot oson va yorqin rangda bo'ladi." Xulosa qilish sizdan, o'qib berish bizdan. Shohruh. Skit.